Assalomu alaykum. Aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar. Mana bugun biz yana ana bu Jamoljonni nima deydi, yomg'ir chuvalchanglarini yetkazadigan, parvarish qiladigan joyga yetib keldik. Bir qani, nimalar bo'ldi, nimalar o'zgarish bo'ldi deb keldik. Bu narsaga qiziqadigan odamlar bo'lsa, biz telefon nomerlarini qoldiramiz. Shu telefon nomerlar bilan topib kelib, biznes bilan shug'ullansa bo'lar ekan. Mana ana bellarga mana nimalar qo'yib tashabdilar. Kim bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Rahmat, bor bo'ling. Ha, mamman, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Charchamasdan yuribsizmi? Hormang ishlar bilan. Jamoljon joyimi shu yer. Ha, Jamoljon joy. O'zlari qandilar? O'zlari Xorazm ketantlar. Nima? Ketantlar, yo, o'rnashtirmay. Ha, Xorazmda ham nima rivojlantiryaptilar shu narsani? Rivojlantir. Bir kirib bir ko'ray, qandaydir mana bu nimalarni qilibdilar mana. Bemalolman, aylan. Nima oldin kelganimda bunaqasiga aytdi-da, уже bir sira aylantirib nima qildilarmi buni? Sotib, to'g'rilab. Mana man tashqilib ishlarim to'g'ri. Mana bu nimalar suv sepadigan qildilarmi? Suv sepadigan bu. Ha. Mana yaxshi o'zgarishlar, yaxshi-ku. Siz kimlar bo'lasiz? Mana otalari bo'laman. Ha, ha, o'zingiz o'xshab turibsiz, Jamoljonning ota. Ko'palsin shundoq olib xalqimizga. Ha. Siz tushuntirib nima qiladigan odamlar ko'palyapsiz siz o'xshaganingiz. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Endi bir yo'l akay, bir manatdan bir xabar olay qani dedim. Mana aziz kuzatuvchilar, Jamoljon o'zlari yo'q ekanlar. Xorazm ketibdilar, mana shu bu yerda avval boshqacha edi. Hozirini boshqacha qilib qo'yibdilar bu yerlarni. Uju bir marta to'liq nima qilibdilar? Nima deydi olo? Sotib rivojlantirib.